Bo'ldi. Narx qancha endi buni? 3,5 ming kam. 3,5 ming dollar kami bor. Qancha qilishdi aka buni? 2800. Bermadingiz. Qancha berib yuboraman? 3000 mo'jar. 92. 5 ming yurgan, kraskasi toza, petnosi ham yo'q. 45 ming yurgan. 45 ming. Antikval mashina aka, turgan mashina. Mashina yurgani 45 ming ekan, hurmatli obunachilar. Xo'p, 2012 yil. Lada mı bu yamak endi? Kalina. Ha, bu bir 10.6'dan keyin qo'yilgan. Ha, bu ne ham? 2 euro varianti. Ha, bu euro varianti. Xo'p, 2012 yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, yana bitta Lada avtomobili. Buni ham hozir sizlarga iloj boricha to'liq qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Orqalari tonirovka bo'lgan mana. Lada Kalina bu ham. Bidet 1,5 ming dollarga berib yuborasizmi? Ichinda qo'ysin. Naqd pulga sanayman degan odamga. 1,5 ming dollar qilishyapti o'g'limiz. 1600 atrofida bitib qoladi. 1600. 1800-900 dollar puli borga biror oyga kutib bera olasizmi? Biror 2 oyga sabab haligi bir mashinasi bo'lib qoladi, bir narsasi bo'lib qoladi, sotib olaman degan tirikchilik bir mol qo'yib bo'ladi, sotgancha kutib beraveramiz, a? Kelishilgan holatda. 1000 ni bersa kutib beraveramiz. 1000 dollar bo'lsa kutib beraverasiz. 1000 dollar bo'lsa o'shanda. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2008 yilda ishlab chiqargan Lada'mi bu? Lada Kalina. Mitani bormi aka? Ha, Propan. 10 million naqd bo'lsa berib yuboramiz, a? Bo'ldi. Xo'p. Xo'p, barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta. Farg'ona mashina bozoridamiz. Lada Kalina minaman deganlarga, Lada minaman deganlarga undan tashqari, mana ko'rasizlar, Mers bu yoqda ko'rib turibsizlar, Moskvich so'raganlarga, Moskvich 06 so'raganlarga. Xullas, hammasidan bor, ana bu yerda 06 bor ekan, 45 ming yurgan. Umuman nima qilmagan deyapti, ya'ni ko'p yurmagan ekan. O'shalar bor. Mana bunga o'xshagan Ladalar bor. I mana bunga o'xshagan bor. Ko'rasizlar, Lada. Hammasidan so'nga qildik. Eng qizig'i 1000 dollarga ham topsangiz bo'ladi mashinalar. Shunaqa taraflari bor ekan. Variantga 1000 dollarga mana 1300 dollar naqd bo'lsa sotaman deyapti. Mana bunga o'xshagan, unga o'xshagan. Xullas, videoda ko'ringlar oxirgacha. Like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Ishonch bor ekanmi? 100% garantiya. Olsinlar, foydalansinlar, gap yo'q, 100% garantiya ekan. Savdoga mashina avtolarni zakaz qiluvdik. O'z vaqtida yetib keldi. Shaniylar. Tukan bu yo'q edi oldin. Hozir mana 2 oyda shunchalik. Chiqarib rosa gapinga. Zakazni qabul qilding. Mana yetib keldi. 3 kunda yetib keldi pochta bilan. Dorilar bor ekan. Uch oglim boshladim, hozir og'dog'lar yo'q. Vaqti cho'tki. Mana Moskvadagi ofisimiz bu. Moskvadagi Sankt-Peterburgda ofislarimiz bor. Xo'p, hurmatli obunachilar. Farg'ona mashina bozorida endi bo'lib turibdi mana Moskvich sotiladigan Moskvich bor ekan. Zudlik bilan sotilar ekan, arzon narxda sotib yuboramiz ekan. Xo'p. Bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Chexollari bo'lgan mana. Mashina endi minnilligidagi holatda, hamma yo'g'i chiroyli holatda turibdi mana. Uyga, ko'cha-kuyga minsangiz ham bo'ladi. Yangilab qo'yibsiz ha hamma yog'ini? Hamma yo'q, radnoy. Radnoy hamma yo'g'i. Ozmas, hali pisillarda sep qo'ygan joylarim bor. Ha. Metani bormi? Ha? Metani? Yo'q. Benzindami? Benzin. Yo'q, qo'yli. Ochinchi buni. Dahshat u, ha? Zapaska bor? Tagida. Korochi bor, zapaska bor. Zapaskalari bor. Motori qanaqa endi? Rasxoti yo'q motorda? Yo'q, rasxoti yo'q. Motor rasxoti yo'q. Qani motor, mana ochaychi. Motor rasxoti yo'q, motor qilingan, a? Nechta pul so'rayapsiz? 12 million. 12 million. Kami bor. Naqd pulga qancha berib yuboramiz? 10 million, 11 millionga berib. 10 million naqd bo'lsa berib yuboramiz, a? Bo'ldi. Xo'p. Telefon nomer? 91. 91lik. 656. 656. 0015. 0015 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Bo'ldi. Qayerdagi mashina? Quvon. Quvon mashinasi. Xo'p, bozorni bersin. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2008 yilda ishlab chiqargan Lada'mi bu? Lada Kalina. Mitani bormi aka? Ha, Propan.
Yumaloq denaganda. Gap yo'q. Kreskasi qanaqa aka buni? Toza kreskada. Pultlari bor ekan aka. Ko'rinishlari, kolonkalari. Aka sidina qizidimi? Sidina bagrev. Sidina savagrev aka. Qani ochinchi oldini? Rol gidrolika pulti bor ekan. Propan deydi. Propan. Prostoy ekan aka. Takalina basmoqchiman. Hamma yo'q joyda. U bamperda o'zingiz qo'yganmisiz tagi? Qo'shimcha qo'yilgan. Qo'yilganda endi, ha? Nechta pul so'rayapsiz? 4.5. 4.5 ming dollar kami bor. Qancha qilishdi aka bozor buni? Bozor qilishyapti. Narx qilishyapti, lekin mo'jalga borib yo'q, ha? Qancha atrofida chiqsin, narx saniyman degan. 4 tepasida. 4 tepasida, ha? Telefon nomeringiz? 99. 99 537 06 06 49 eshik shura. Kraska, udar, kaltak bormi? Yo'q, unaqalari. Hurmatli obunachilar, Lada Kalina mana bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Sidinasi qizida qonidan ekan. Propanda qancha yuryapti? 450. 450 kilometr yuradi bemalol. Xo'p. Aloqaga chaqirdik mashina. Shahar, Farg'ona. Farg'ona shaharlik. 3000 puli borga. Beramiz, ha? Beraveramiz, ha? Naq bo'lsa. Bo'ldi. Bo'l, bo'lda. Ha? Bo'l, tushirdingiz-ku. 09. Xo'p, hurmatli obunachilar, Lada 09 yili 2089. 2000 deb urgan xolpis. 89-yil. Bo'ldi. Metani bormi buni? Ha? Metani bormi? Ha. Metani bor, ha? Ha, metani. Qani motorni ham bir ko'rib o'ramiz, aka, birular. Ko'rib o'tkazamiz. Motor holati. Motor top-toza qilib qo'ysa tanaqa. Metan ustunovka bo'lgan ekan mana, hurmatli obunachilar. Shaklari butun. Moy rasvoti yo'q-a buni. Ozgina bor. Tursin etgan yaxshi. Toppa to'g'ri, bari bor ekan. Orqada kolonkalari bor ekan mana. Ha, u ishlaydi hamma. Ishlaydi. Gumbillatib ishlatib yurilaveradi. Chexol, pollik. Xullas hamma yo'g'i joyida mana. I plus mana ko'ryapsizlar, bagajnigini ham qo'shib beradi. Nech pullikdan qo'ymasang 300 nech pulga oladi. Samarami bu? Bu Sputnik. Nimami? Nechtalik bu? 80 talik. 80 talik. A yura bir 300. Bemalol. 150 hisoblayapman. Ha, endi qishloq sharoitida yurasiz siz, to'g'rimi? Dalida yuradi bemalol. Bo'ldi. 300 ham yuradi bemalol. Aka. Benzin ham yuradi. Benzin ham yuradi. Benzin ham yuradi mana. Mana men degan akalarimiz bo'lsa bo'ldi mana. Tayyor. Motorni ko'rsatsa. Motorni ko'rsatdingiz. Nech pul narxi endi? 23 million deyapti. 23 million deyapsiz. Yep. Kami bor. Kami bor. Qancha atrofida beraveramiz? Naqd pul saniyman deganga. 18. 18 millionga. Kredit 1.5 ming dollarga berib yuborasizmi? Yo'qinday qo'ysin. Naqd pulga saniyman degan odamga. 1.5 ming dollar qilishyapti, o'g'il. 1600 atrofida bitib qoladi. 1600. 1800-900 dollar puli borga biror oyga kutib berasizmi, biror ikki oyga? Sabab haliga bir mashinasi bo'lib qoladi, bir narsasi bo'lib qoladi, sotib olaman degan tirikchilik, bir mol qo'yib bo'ladi, sotgancha kutib beraveramiz-a, kelishilgan holatda. 1000ni bersa kutib beraveramiz. 1000 dollar bo'lsa kutib beraverasiz. 1000 dollar bo'lsa o'shani. Qolgan kutib beraverasiz, ha? Telefon nomeringiz? Ha. 91lik 677 1578 1578 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Kelishtirib berasiz xudo xolasa. Qayerdagi mashina hozir? Marg'ulon. Marg'ulonning mashinasi. O'zingiz minib yurgansizmi? Ha, 2 yil bo'ldi olganim. Men nomimda. Ha, 2 yil bo'ldi o'zingiz minib yuribsiz. Mana 2 latra bo'lgan yo'q. Bo'ldi, xo'p. Bo'lsa naq. Naq bo'lsa tushib beraveramiz. Kelishilgan holatda. Ha, endi o'shanda 3000 ba olaman. Hali 16 dan 3000. Ha, bo'lishi 16. Yeah, bo'ldi. Xo'p. Ha, endi yili shunchalik shu sosteniyada turibdi-ya? To'g'ri. Ha. Ammo buni ham ishqvozlari bo'ladi o'ziga yarasha. Ko'rishyapti. Mana hurmatli obunachilar, ishqvozlari bo'lsa aloqaga chiqinglar. Menimcha bozor bo'yicha bunaqa arzon narxda yo'q. Xo'p, 2012-yilda ishlab chiqarilgan hurmatli obunachilar, yana bitta Lada avtomobili.
Buni ham hozirda iloj borcha to'liq qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Orqalari tonirovka bo'lgan mana. Lada Kalina bu ham. Shu litrlar bor ekanda buni, ha? O'shancha gummillayapti ekan. Albatta qo'shganingiz yo'q shekilla. Metani bor. Lada Kalina. Orqalar tonirovka bo'lgan ekan polni, ha? Tonirovkasi bo'lgan ekan buni. Shumkalar ham bor ekan. Shumka bo'lgan. Shumka bo'lsa yaxshi mana. Cha effekt berilgan mashinaga mana ko'ryapsizlar. Airbaglar bor. Rol o'zini kepas ekan, ha? Kobalt rol ekan, ha? Bar bor. Kutursam chiqib qolaylik. Ha, bo'ldi aka. Gap yo'q aka. Abi to'g'rimiz. Metan stanovka bo'lgan pultlari bor. Yurgan qancha endi buni aka? 145 000 yurgan. Adashib chiqqan bozorga. Ha, adashib qolganmi? Adashib chiqqan. Nech pul aka? 4300 so'radi. Qancha? 4300 dollar. Kami bor. 40. 4000 sanaganga beramiz. Ha, 4000 sanaganga berib yuboramiz, ha. Bo'ldi. Variant bormi? Detallari bor. Ya faqat nahkam. Kichik yetmasa variant qilib beramiz. Ozmoz yetmaganmi? Ozmoz yetmagani? Assalomu. 1-2.5-3000 puli borga. Kutib beraveramiz, ha, endi ozmozga kutib beramiz. Telefon nomer 90-lik 971 1220 12-20 aloqaga chiqishib, kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Qayerdiki bu? Quvasoyda. Quvasoyda mashinasi bo'ldi aka, ho'p. Xo'p, 2012-yil. Ladami bu ham aka endi? Kalina. Ha, bu 06-nikini qo'yaman. Ha, buni ham, ha. 2 euro varianti. Ha, bu euro variant. Airbaglar bo'ladi bunda, ha? Elektropaket. Sidinasi qiziydi, magnitofon ishlayapti, mana gummilat. O'chiramiz. Airbaglar bor. Tak. Sidina qiziydi ekan. Video registrator bor. Nilom qilingan. Oldi ochiq, orqasi ham ochiq. Mana. Pakalini ekan. Abiz ham bor ekan mana. Abiz tormiz. Saka diskalar qo'ygansiz. 126 000 yurgan. Orqada kolonkalari bor ekan. Eshiklarni hammasida nima bor? Ha, og'irmi bu? Yoqilg'i propanmi aka? Ko'rdim, 4-chi pakanlagan ekan. Endi Yevroku uyasi bo'lar endi, uchun prostoy qilib qo'ysangiz. Bluetooth orqali ham aloqaga chiqsangiz bo'lar ekan. Ya'ni telefonni bemalol ishlatib yursangiz bo'ladi. Mana holati. Kraska qanaqa aka bunda? Kraska. Kraska kirillada bor xolos, ha? Ichida petkosa bor. Udar bo'lmagan mahr? Udar bo'lmagan? Yo'q, udar yo'q. Udar yo'q. Nechta so'rayapsiz endi aka? 5,5 000 so'rayapsiz. 5,5 000 dollar kami bor. Qanchani ko'rdi? A, narx bo'lgan yo'q, ha? Rast mana. Qanchalar atrofda? 4,5 tepasidami yoki 4,5 atrofidami? Tepasida. 4,5 puli bor chiqursinmi? Tepasida. Telefon nomer? 97. 97 lik 965. 965.
41-41 ga chiqishaveradi. Motorlari yaxshi, moy rasxoti yo'q, ha? Tayyor, meniki to'ra. Bitta mana shu yerda bor ekan endi. Ha, shu yerda kirilasiz. Ko'rinida qon joyi demoqchiman. Bo'ldi. Aloqaga chiqsa bo'lmasa, qayerdagi mashina? Rishton. Rishtonning mashinasi. Yo, yetmaganiga kutib bera olamizmi? Kutalmaymiz. Hyundai yoki Vito bo'lsa almashtirishmiz. Ustiga pul berasiz. Ha, bo'ldi. Hyundai yoki Vito bo'lmasa, ustiga pul berib ham gaplashaver ekan egasi mana. Aloqaga chiqinglar. Pakelina gazlar qo'yib qo'ygan 4-chi pakelina metan, propan. Qancha yuradi aka o'shanda? 550 yuradi, 40 ta gaz bilan. 40 ta bilan 550 yuradimi? Ey qoil lekin. Xo'p, bozoringiz bersin. Xo'p, 92-chi yil 06 mi bu? 06. 92. 45 ming yurgan, kraskasi toza, petnosi ham yo'q. 45 ming yurgan. 45 ming. Antikval mashina aka, turgan mashina. Mashina yurgani 45 ming ekan, hurmatli obunachilar. Turgan ekanda, bo'lmasa aka, minilmasdan. Hamma yo'q radnoy. Hamma yo'q radnoy. Cho'pi ham almashmagan. Cho'pi ham? Cho'pi ham almashmagan ekan mana. Hatto diskalarga ham setilmagan, zavod shu rangida. O'zining rangida. 45 ming yurgan ekan mana. Radnoy yurgan ekan, hurmatli obunachilar, mashina turgan ekan. Minaman deganlar bo'lsa, aloqaga chiqinglar, kelishtirib beray, xudo xolasa. Zapaske. Zapaske. Hamma o'zini radnoy, o'tirishlarga, mana xullas, hamma yo'g'i joyida, rasxod qilmaysiz. Minasiz. Nechta rasxod aka bu? Aka rasxodi nechta buni? Benzin nechta rasxod qiladi? 8ta. 8ta? Nech pul narxi? 4,5 mingdan tushib beramiz. 4,5 mingdan tushib beramiz. Kami bor. Qanchani ko'rdi aka bozorda? Nech pul qilishdi? 3,5, 3,800 ketgan. Bo'lmaydi. Ustida. To'rt atrofidan. Ha, 4,5dan tushib beramiz. 4,5dan ozgina tushib berasiz. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 90 lik. 231 29-37. 98-ligi. Ha, 98-ligi ham bor, ha? 575. 29-37. 29-37 ga chiqishaveradi. Qayerdagi mashina o'zi? Ko'rsatib qo'ydim. Marg'ulon mashinasi aka, ha? Bitta bo'lsin. Bo'ldi aka. Xo'p, hurmatli obunachilar, Espero minaman deganlarga, men 95-yilda ishlab chiqarilgan Espero 100 talik metani bor. Qani aka, bitta ochaymi? Avonchamizmi? Nima bor? Betani bor aka. Zapaska bor. Kuluchdan kirat. Ular yo'q. Shu holat, ha? Bo'ldi. Ye? Islomjon qalay endi? Old 192 ming yurgan konditsionerlari bor mana. Chixol polni. Nimalari bor deysiz aka? Ha. 75 talikmi bu? Ot kuchi? Ot kuchi 100 ta. 100 talik. Ha, rasxod kam bunda, ha? Metani bor ekan mana. Xo'p. Ko'rinishlar. O'zingiz nomingizda mashina. Qancha rasxod qilyapti aka bu? Metanda qancha yuryapti? Metandami? Aha. Metanda 100 talik to'ldirsangiz 300 dan oshadi. 300 dan oshadi. Zo'r yuratgan 300 olsa 300 qishloq sharoitida aytyapsizda, dalida bo'lmasa mashinaga 350 gacha bor ekanda. Bo'ldi, narx qancha endi buni?
3,5 ming dollar kami bor. Qancha qilishdi aka buni? 2800. Bermadingiz. Qancha berib yuboram? 3000 mo'jal. Mo'jal 3. 3 atrofida. Plusimizni kelishamiz. Telefon nomer? 90lik. 582. 582. 1383. 1383 ga aloqa qilish so'ra. Qayerdaki? Quvonik. 2000 dollar puli borga kutib beramiz bir oy, 2 oy. Kelishaveramiz, ha? Bo'ldi, aka aloqaga chiqishadi, kelishib olasiz, xudo xolasa. Rasxod qilmaydi, olida qoldim, ha? Bo'ldi, aka.